Albatta biz oila deganda birinchi navbatda unda o'sib kelayotgan yosh avlodlarimiz, yoshi ulug' nuroniylarimiz. Oila jamiyatning asosiy boshlang'ich bug'ini, go'zal urf-odatlar, milliy qadriyat va an'analarni o'zida asrovchi, asrlar osha tarbiyada o'ziga xos milliylikni shakllantiruvchi muqaddas maskandir. Oila tinch va baxtli bo'lsa, mahalla tinch, jamiyat farovon, davlatimiz poydevori yanada mustahkam bo'ladi. Dunyo bo'ylab 15-may xalqaro oila kuni sifatida keng nishonlanadi. Bu kunning tarixiga nazar soladigan bo'lsak, Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 1993-yil 20-sentyabrdagi yalpi yig'ilishida 15-may kuni xalqaro oila kuni deb belgilangan. Ana shu maqsadda Buxoro shahar va Raxsha mahalla fuqarolar yig'inida 15-may xalqaro oila kuni munosabati bilan mustahkam oila jamiyat tayanchi, millat kamolotidir, beshigidir mavzusida ma'naviy tadbir amalga oshirildi. Tadbirda davlat, jamiyat va oilada har tomonlama ibratli va namunali faoliyati bilan ko'plab insonlarga, ayniqsa o'sib kelayotgan yosh avlodga har tomonlama ibrat bo'lib kelayotgan oilalar taklif qilindi. Ular tomonidan bayram munosabati bilan oila, yurt, farzand, oilada ota-onalarning o'rni va burchi, oilaviy munosabatlarni mustahkamlash masalalari yuzasidan bahs-munozaralar olib borildi. Tadbir Adolat sotsial-demokratik partiyasi tashabbusi bilan amalga oshirildi. Tadbirda Respublika Ma'naviyat va ma'rifat markazi Buxoro shahar bo'limi boshlig'i Aziz Hakimov, O'zbekiston Adolat sotsial-demokratik partiyasi Buxoro viloyati kengashi raisi o'rinbosari, xalq deputatlari, tuman kengashi deputati Sanjar Maydonov, O'zbekiston Adolat sotsial-demokratik partiyasi Buxoro shahar kengashi raisi, xalq deputatlari, Buxoro shahar kengashi deputati Abdurauf Ahmedov va Raxsha mahallasi raisi Gulnora Kenjayeva ishtirok etib, bayram bilan ishtirokchilarni tabriklab bordilar. Namunali, faol, ibratli oilalarga esa O'zbekiston Adolat sotsial-demokratik partiyasi Buxoro shahar kengashi raisi Abdurauf Ahmedov tomonidan esdalik sovg'alar va partiyaning tashakkurnomalari topshirildi. Oila jamiyatning asosiy boshlang'ich bo'g'ini, go'zal urf-odatlar, milliy qadriyat va an'analarni o'zida asrovchi, asrlar o'sha farzanddek aziz ne'matni chiroyli tarbiyalab borishda o'ziga xos milliylikni shakllantiruvchi muqaddas bir maskandir. Oila tinch va baxtli bo'lsa, mahalla albatta tinch va farovon bo'ladi. Umuman olganda davlatimiz poydevori yanada mustahkam bo'ladi. O'zbek xalqining eng azaliy urf-odatlaridan hayot va turmush tarzi tarixida oila mustahkamdir. Uning har tomonlama ravnaqi masalasining muhim bosqichlaridir. Ezguliklar, yaxshiliklar, mehr-oqibatliklar, chin insoniylik, totuvlik albatta oiladan boshlanadi. Undan mahallaga ko'chadi, jamiyatga kirib boradi. Shu bilan birga inson tarbiyasida milliy qadriyatlar, urf-odatlar va ma'naviy komillik asosi yotadi. Ana shu maqsadda bugun Buxoro shahar va Raxsha mahalla fuqaro yig'inida 15-may xalqaro oila kuni munosabati bilan mustahkam oila jamiyat tayanchi, millat kamolotining beshigidir mavzusida ma'naviy kecha o'tkazdik. Bu tadbirda O'zbekiston Adolat sotsial-demokratik partiyasi Buxoro shahar kengashi raisi Abdurauf Ahmedovning tashabbuslari va partiyaning hamkorligida amalga oshirildi. Deputat tomonidan bayram sovg'alari va tashakkurnomalar taqdim qilindi. Xalqaro oila kuni munosabati bilan Buxoro shahar va Raxsha mahalla fuqarolar yig'ini hamda O'zbekiston Adolat sotsial-demokratik partiyasi tomonidan va Raxsha mahalla fuqarolar yig'inida yashaydigan otaxonlar, nuroniy onaxonlarimizning hollaridan xabar olindi. Hamda o'sib kelayotgan yosh avlodga ushbu otaxon, onaxonlarning hayot yo'llari o'rnak sifatida ko'rsatib o'tildi. Mana bugun deputatimiz tomonidan tashkil etilgan ushbu tadbirda nuroniy otaxonlar, onaxonlar xonadonlariga borib, ularning holidan xabar olinib, bugungi bayram bilan chin qalbdan tabriklandi. Hozirda keksalik nafaqasida bo'lgan ilm ma'rifatli oilalardan Peredaskir ko'chasi 11-uy, 12-xonadonda yashab kelayotgan 84 yoshli Jumayeva Mag'firat Rustamovda hamda Peredaskir ko'chasidagi 11-uy, 40-xonadonda yashovchi Rahmatov Mahmud Baqoyevich oilalarida tashrif qilinib, ularning hayot yo'llari, kasbiy mahoratlari bilan tanishildi. Aynan mana shu ko'chaning 11-uy, 40-xonadonda yashovchi Rahmatov Mahmud Baqoyevichning san'at sohasiga 50 yildan ortiq vaqt hissa qo'shib kelgani, oliy ta'limda ish faoliyatining samaradorligini minglab san'at sohasi vakillariga ulashgani ham munosib alqandi. Xulosa qilib aytganda, ertamiz egalari bo'lmish yosh avlod mustaqil hayot yo'lida o'z mas'uliyati va burchini chuqur anglasagina, hayotga o'tkir aql, teran nigoh bilan nazar tashlaydi. Yurtimizda oilalarda farzandlarimiz ana shunday chiroyli tarbiya topishsa, mustahkam bilim olib, o'zlari esa har taraflama sog'lom va komil inson bo'lib voyaga yetishsa, bu jamiyatimiz uchun yana bir yutuqdir. Bunday tadbirlar esa ezgulikka xizmat qilib boraveradi. Rahmat, sog' bo'ling.